Bitta qaraganda bu ochkimizdan солнце очки deb o'ylashinglar mumkin, lekin adashgan bo'lsa, sababi bu ochkimizdan bundoq buradigan bo'lsanglar, bu ochkimizni qorayish, oqarishi o'zgaradi, ya'ni управления si o'zinglarni qo'linglarda bo'ladi. Judayam sifatli qilib ishlangan, azizlar. Orqadan o'zinglar bemalol ko'rib, baho bersanglar bo'ladi. Oynasini qoraytirib, solishtirib ko'rsanglar ham bo'ladi, azizlar. Ikkalasini qorayishini, oqarishini ancha muncha farq qiladi. Оправа siga, пружина siga ham o'zinglar e'tibor bersanglar bo'ladi. Необычный qilib ishlangan, azizlar. Qaytishi uchun yaxshi qilib ishlangan. Bu стальной varianti ochkimizni, xohlasanglar, shunaqangi sariq varianti ham bor, tillarang varianti. Bu ham judayam необычный qilib ishlangan, judayam chiroyli qilib ishlangan, azizlar, bu ochkimiz ham. Bu ochkimiz faqatgina qorayib oqarmaydi, qo'shimchasiga ko'zlardan, telefon va kompyuterni 100% himoya qilib beradi, azizlar. Bu ochkimizdan sariq varianti ham juda необычный qilib ishlangan, azizlar, judayam chiroyli qilib ishlangan, оправа lari, yonlari. Ochkimizni o'zi narxi atigi 250 000 so'm, g'ilof bilan qo'shib bo'lsa, atiga 285 000 so'mga xarid qilsanglar bo'ladi. Bizani do'konimizdan manzili Qatortol bozorini oldida joylashgan, azizlar. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmatimiz ham bor, bemalol buyurtma qilsanglar bo'ladi. Xohlasanglar, do'konimizga kelib bemalol xarid qilsanglar ham bo'ladi, azizlar.